Juda ko'pchilik viloyatlik klientlarimiz shu постель бельё mizni mandan ochib обзор qilib berishimni so'rashdi va man buni sizlar uchun, viloyatlik klientlarim uchun, kelib ko'rolmaydigan клиентка larimiz uchun ochib обзор qildim, qizlar. Mana qaranglar, простыня si однотонный qizil bo'ladi и ko'rpasi bilan yostig'i mana shunaqa labli qora комбривый qilingan, butun qora, qizlar. Videoda rangi och tushyapti, lekin rangi tim qora, ochiq qora emas, to'q qora. Bemalol xarid qilsalaringiz bo'ladi. Yostiqlari ham 50ga 70 razmerda наличие da, qizlarjonlar, bor. Mana bunisi esa oppoq расцветка si. Qaranglar, shunaqa chiroyli material, жатка. Buni mana вообще zo'r, yumshoqqina, badanga yoqadigan. И mana buni ham ko'rpasi bilan простыня si qizil, ko'rpasi oqqa qizil labli, judayam chiroyli. Наличие da, qizlarjonlar, bor, sonlar chegaralangan. Именно sizlarga ochib обзор qilib berishni juda ko'pchilik so'radi uchun sizlar uchun ochib обзор qildim, qizlar.